Eyo barchalarga salom do'stlar, sizlar bilan men Master Bro. Men o'tgan safar mana shu joyda qoluvdim va tepaga chiqdim olg'a. Mana bu tepaga xullas toshim bormikin meni? Toshga joyam yo'q. Mana bu pat kerak. Tosh qaziyman. Judayam ko'p tosh. Xullas men tepaga qarab ketmoqdaman. Salkam bir staydan oshtirdim. Xullas Minecraftdan chiqib kiraman. Minecraftdan chiqib kiruvdim men. Yana bitta kvas puli paydo bo'lib qoldi qo'limda. Mana. Mana bu bir. Bu bloyni oluvdim shekilli. Mayli ortiqchasini ham zarar qilmaydi. Tepaga qarab ketyapti. Keyin men chiqib ketyapti, mani oltin ko'rib qoldi. Oltin. Yo xudoyim, tushib ketdim. Inventarim to'lib yotibdi-ku. Nam tashlasammikan? Mana daraxt kerak hozircha. Tashlab turaveray. Buloy qo'yamiz, buloy. Buloy. Bo'ldi. Okey. Men tepaga qarab jo'nayman endi bitta. Zerikdim. Mana bu blok ham kerak bo'ladi bizga. Nima keraksiz bitta. Hozir men bularni hammasini sariq blokka aylantirsam, bitta joy oshadi. Oshdi. Endi toshlarni qo'yib jo'nayman. Hop, chiqishni boshladi. Papalyam, papalyam, seni traktor yedirgan. Xullas chiqib olganimdan keyin yoqaman. Xullas men chiqdim mana. Qiynalib bo'lsa ham chiqdim. Judayam ko'p qiynaldim ammo. Men yaqinmikan yerdi deb o'ylasam, bu ham yaqin emas ekan. Bitta qizil gul bor ekan, mana shu qizil gulga ham olaylik. Yoki olganmanmi oldin qizil gulni? Yo'q, olmaganman. Mana shu yerga joylashaman-da. Nima bo'lishidan qat'iy nazar mana shu yerga joylashaman. O, mana to'qim bor ekan. Mana shu yerga joylashni boshladim. O'qni olish kerak. Bo'ldi. Makka verstayni qo'yamiz. Yotog'im qolib ketuvdi-ku boshida. Verstak, keyin sandiq yasaymiz. Sandiq tayyor. Endi hamma narsalarimizni bu yerga tiqib chiqamiz. Mana, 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 mana. Oxirida o'zimizga kerak narsa olamiz. Tak, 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 tak. Xullas men hozir yotog'imni olib kelib olaman. Yotog'im, yotog'im. Yo'q, bu yerda emas ekan. Voy, temirdi. Shuncha temir, o bu yerda ham temir. Короче, temir yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Lekin men bitta narsada xafaman, yotog'imni yo'qotib qo'ydim. Yotog'imni olsam ham bo'lar ekan-u. Qorin judayam ochdi, juda ham. Qilichim joyidan qilich topib kelib olib, u mana qo'ylarni so'yib yuboraman. Manmi qilichdan gap ko'rsasalarmi bu? Mana. Oho, kattaligini. Va Enderman. Balki ko'zingga qarayman men seni. Ender Polo balki. Xullas men yotog'imni topolmagan bo'lsam ham, yoki bloklarga keyinchalik uy quraverman o'zimga. Birinchi bo'lib men hozir ko'pog'ini olib tashlashim kerak. Mana. Nima bu yerga olyapman? Normalniy joy bor-u mana ularda. Mana. Mana shu yerga joylashaveraman. Mana. Endi men makka birinchi bloyimni qo'ydim. Ikkinchi bloyimni ham qo'ydim. Uchinchi bloyni ham qo'ydim. To'rtinchi bloyni ham qo'ydim. Beshinchi bloyni ham qo'ydim. Keyin oltinchi bloyni ham qo'ydim. Yaxshi ketyapman. Endi sandiqdan normalroq blok olib kelamiz, hamma bloklarni olib kelamiz. Bitta-bittadan olib kelaman. Bundan bitta, bundan bitta, bundan, bundan, bundan. Bundan kerak emas. 9 ta kerak bizga. Mana bundan, bundan, bundan bo'ldi. Endi makka qo'yamiz. Keyin makka bitta. Keyin marozdan bitta. Keyin bundan. Keyin mana bu daraxtdan. Mana. Keyin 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 keyin. Mana bu kulrangdan qo'yamiz, kulrang qo'ymadik, mana. Oq jun qo'yibman, yana qo'yib olganim qaranglar. Keyin oltin, oltin qo'ydim, oltin qo'ymadim. Mana. Keyin bundan bitta mana. Yaxshi, boshlanishi yaxshi. Jun daraxt olib kelib olay. Jun daraxt ham bitta qo'yishimiz kerak. Mana. Mana. Endi sariq jundan mana. Sariq jun mana. Junim tugabdi. Buni olib olay. Bilasizmi, qo'y kerak edi. Qaychi yasab olsam bo'lar ekan. Gullarni ham qirqib o'tiraman, bechoralarni o'tirmasdan. Bitta. Endi pushta yasamadim, pushta yasamabman. Pushta ko'k bo'ldi. Ko'k. Tak. Yaxshi bloklar qo'yish bo'yicha. Hamma blokni qo'yib bo'ldimi? Pech kerak bizga. Pech blokni ham qo'yishimiz kerak. Pechdan mana buni pishirib olsak. Mana buni. Pishirgani balo ham yo'q. Topor. Daraxt olib kelaman. Mana bu daraxt aniq oqi ham kerak bizga. Mana. Endi mana uni oqini qo'yib chiqamiz, qo'yib kelamiz. Mana buni qo'yamiz, mana buni qo'yamiz. U yashil bo'ldi mana blogimiz. Keraksiz joyda yashil bo'ldi. Blok qo'ymabman, shuncha blok qo'yib. Mana mayda yashil qilsak buni mana. Tezroq, tezroq. Mana. Barchaga xayr do'stlar, sizlar bilan men Faster Bro bo'ldi. 4-qismi ham chiqadi. Faqat bundan jiddiy iltimos so'rayman bunda. Mana shu videoga 20 ta like yig'ib beringlar. 4-qismini chiqaraman. 20 ta like bo'lishi yo'q chiqadi. Bye bye. Juda ko'p blog yozamiz 4-qismda. Goodbye.